Malika dastur avvalida savol bilan yuzlanmoqchiman. Telemeditsina, ya'ni teletibbiyot haqida eshitganmisiz? Ha, bu haqda ozgina ma'lumotga egaman. Ya'ni tibbiy ma'lumot almashish uchun kompyuter va telekommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish uslubidir. Hozirgi kunda ushbu uslub orqali dunyodagi sog'liqni saqlashning rivojlanayotgan eng samarali yo'li hisoblanadi. Haqiqatan ham shunday, teletibbiyotning imkoniyatlari juda ham ko'p. Ulardan biri, siz bemor bo'lsangiz, shifokor qabuliga bormasdan turib, uydan turib, shifokor bilan onlayn ravishda konsultatsiya, ya'ni ma'lumot olish imkoniyatiga egasiz. Umuman olganda O'zbekistonda bu teletibbiyot qanchalik rivojlangan va iqtisodiyotga qanday ta'siri bor? Assalomu alaykum. Qisqa va lo'nda tushuntirdingiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Sizda ham mavzuga doir savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa, RTV Minbarobot manziliga yuborishingiz mumkin. Hozir esa e'tiboringizga telemeditsina nima degan lavhani birgalikda tomosha qilamiz va taqdim etamiz. Marhamat. Pandemiya davri ko'pchilikning xotirasida salbiy holatlar bilan yodda qolgan. Shunday emasmi? Bu kabi vaziyatlarda hammaga birdek tibbiy yordam ko'rsatishning imkoni yo'q edi. Rivojlangan davlatlar yuqoridagi murakkab vaziyatda teletibbiyotdan, ya'ni telemeditsinadan unumli foydalana oldi. Xo'sh, teletibbiyot nima? Tibbiy ma'lumot almashish uchun kompyuter va telekommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish uslubidir. Ushbu uslub dunyodagi sog'liqni saqlashning eng tez rivojlanayotgan segmentlaridan biridir. U asosan bemor va shifokor orasidagi masofani yo'q qilish, davolash va maslahatlarni osonlashtirish maqsadida rivojlangan. Ushbu sohaning yana bir qulayligi mavjud. Misol uchun, AQShda bo'lgan kuchli mutaxassis O'zbekistondagi bemorni holatini o'rganib, unga bemalol tashxis qo'yishi va masofadan davolashi mumkin. Aslida telemeditsina zamonaviy shaklda 20-asrning 2-yarmida paydo bo'lgan. Dastlab u NASA, AQShning kosmik agentligi tomonidan kosmonavtlar sog'ligini monitoring qilish uchun ishlab chiqilgan. Keyinchalik telemeditsina qishloq joylari, urush zonalari va uzoqdagi bemorlarga tibbiy yordam yetkazish maqsadida kengaytirildi. Shu tariqa telemeditsina birinchi navbatda AQShda rivojlana boshladi va keyinchalik boshqa davlatlarda ham keng tarqaldi. Birgalikda qisqa lavhani tomosha qildik va Ulug'bek aka, sizga yuzlanmoqchimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Siz bu sohada ancha yillardan beri mehnat qilasiz, faoliyat yuritasiz. Nima deb o'ylaysiz? Hozirgi kunda O'zbekistonda teletibbiyot qanchalik rivojlanmoqda? Avvalambor, assalomu alaykum. Endi bu savolga uzluksiz, ya'ni uzil kesil bir javob berish qiyin. Lekin bu sohani ancha-muncha rivojlangan desa bo'ladi, chunki bu sohani rivojlanishiga albatta mana bu telekommunikatsiya hamda ijtimoiy tarmoqlarni rivojlanganligi birinchi o'rinda turadi. Bu albatta bizni davlatimizda juda ham rivojlangan, keng tarqalgan. Ayrim sohalarda bu rivojlanishni asosiy dvigateli desa ham bo'ladi. Lekin ularni to'g'ri ishlatib, maqsadli ishlatsa, mana shunaqa foydali sohalarni ham rivojlanishiga o'zini katta hissasini qo'shadi. Mana yuqoridagi lavhada ko'rsatilganidek, COVID paytida bu juda keng rivojlandi, ya'ni bevosita bemorlar bilan mutaxassisni muloqoti cheklangan davrda bu narsa yaqqol rivojlandi. Buni muhimligi, kerakligi ancha ko'rinib qoldi. Hozirgi kunda ham umuman 21-asr boshidan boshlab telekommunikatsiya, telemeditsinani qanaqadir darajada qo'llab kelinadi. Mana masalan, oddiy misol telefon orqali yoki messenjerlar orqali bu o'sha bemorlarni ma'lumotini almashish, mutaxassislar o'rtasida yoki bemor bilan mutaxassis o'rtasida maslahat berib, albatta bu o'zini samarasini beradi. Endi hozirgi kunda yana bundan ham ancha oldinga ketgan ma'lum bir apparatlar orqali masalan masofadan turib davolash yoki o'sha analiz tahlillarini masofadan turib aniqlash yoki o'shanga yarasha tashxis yoki davoni aniqlash ham ancha respublikamizda. Xo'p, yana bir savolda, chindan ham bizda avval teletibbiyot rivojlanmaganmidi? Endi teletibbiyot deb hozirgi tushuncha nuqtai nazardan qaraganda ancha rivojlanish uchun zaruriy qilinishga bo'lgan ishlar ko'p edi. Masalan, maxsus xonalarni yoki bir aytaylik o'sha uzatish qurilmalarini oldin foydalanilmagan, oddiy o'sha qo'ldagi telefon yoki boshqa gadjetlar orqali ishlatilgan. Mana hozirgi zamon talabiga monand alohida xonalar. Endi masalan, tibbiyotda bu juda muhim. Masalan, ma'lum bir belgini, kasallikni belgisi yoki ma'lum bir tasvirlarni uzatish uchun yuqori aniqlikdagi texnologiya, uzatish qurilmalari kerak.
Bilaman, hozir tashkillashtirib, bu ancha rivojlanishiga sabab bo'ldi. Rahmat sizga ham ma'lumot uchun. Akrom aka, studiyamizda xush ko'rdik sizni. Malakali jarrohsiz. Hozir aytib o'tayaptilar mutaxassisimiz, bemorlar onlayn ravishda o'sha masofadan turib ma'lumot olishi, analizlarni tahlil qilishi mumkin deb. Xo'sh, jarrohlik amaliyotlaricha haqiqatan ham boshqa davlatdagi vrach O'zbekistonda turib yoki O'zbekistonlik biror bir vrach hududiy viloyat shifokorlari bilan birgalikda mana shunday jarrohlik amaliyotlarini olib borishi qanchalik bemorning salomatligi uchun xavfli yoki xavfsiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Jarrohlik amaliyotlarini o'tkazishda avvalambor o'sha jarrohi saviyasi, uni kvalifikatsiyasiga bog'liq bo'ladi. Endi telemeditsinani bu yerda oladigan bo'lsak, shu o'rtada bo'lgan holatni to'g'ridan to'g'ri boshqarib olish qiyin. U yerda bunaqa jarrohlik amaliyotlarini bajarish uchun robototexnika bo'lgan boshqacha uskunalar talab qilinadi. Hamda bu joyda yuqori texnologik masha internet bo'lishi kerak, tezlikli bo'ladigan boyga uskunani boshqara olish imkoniyati bo'lishi kerak. Lekin masalan boshqa jarroh ikkinchi qo'lgan jarrohni amaliyotini ko'rib turib unga maslahatini berib qilishi mumkin. Umuman olganda O'zbekistonda qanchalik mana shu jarrohlik amaliyotlarini amalga oshirish uchun telemeditsina rivojlangan deb ayta olasiz va hududlar kesimida tahlil qilib bersangiz juda ham yaxshi bo'lar edi. Endi hududlar kesimida aytish qiyin. Men o'zdan soha bo'yicha degan bo'lsak, avvalambor o'zi jarrohlik amaliyotini shu yo'nalish bo'yicha oladigan bo'lsak, eng sodda ko'rinishi bu endoskopik operatsiyalar. Mana hozirgi paytda yuqori texnologik uskunalar olib kelingan hamda video torakoskopik, video laparoskopik operatsiyalarni bajarish imkoniyatlari bo'ladi. Yo'qsa, rentgen endovaskulyar operatsiyalar qilish imkoniyatlari bo'ladi. Mana bular ham hammasi o'sha boyiga jarrohlik amaliyotlarini yuqoriligi darajasini ko'rsatadi. Lekin viloyatlik kesimida ham aytaylik shunaqa uskunalar bo'ladigan bo'lsa, video endoskopik stoykalar deymiz, shunaqa qilib bo'ladigan bo'lsa, uni to'g'ridan to'g'ri masalan amaliyot o'tkazilayotgan paytda boshqa shifokor bilan maslahat qilib amalga oshirish mumkin. Rahmat javob uchun. Va yana mavzuga biroz chuqurroq yondashsak, Sayjon aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Xo'p, teletibbiyot sizningcha aslida nima va uning asosiy maqsadlari nimadan iborat deb o'ylaysiz? Yurtimizda sog'liqni saqlash tizimi rivojlanib bormoqda. Muhtaram prezidentimizning islohotlari bilan sog'liqni saqlash tizimimizda bir necha yangiliklar yuzaga keldi. Bunga yaqqol misol telemeditsina, ya'ni teletibbiyot. Bu birinchi navbatda buni yaxshi va yomon tomonlari bor albatta. Yaxshi tomonlariga keladigan bo'lsak, ya'ni tibbiyotni aholiga yanada yaqinlashtirish, ya'ni ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholilarda yoki viloyat chekka-chekka tuman qishloq aholilarini tibbiyotga bo'ladigan ehtiyojini yanada yaqinlashtirish maqsadida bu rivojlanib bormoqda teletibbiyot. Ya'ni o'sha uzoq hududlardagi aholini viloyat markazlarida o'sha mutaxassislar bilan birgalikda respublika markazlari bilan birgalikda telemeditsina orqali to'g'ridan-to'g'ri konsultatsiyalar olib borilmoqda. Ya'ni bu bizaga beradiki o'sha aholini birinchidan ko'p pul sarflab respublikaga yetib kelmasdan o'sha joyda mutaxassis bilan birgalikda unga tashxis qo'yiladi va davolash choralari olib boriladi. Ham vaqtdan, ham naqddan tejaladi demoqchisiz. Haqiqatan ham bizning 3-chi boshlovchimiz bor. Bu sun'iy intellekt va u tomonidan aynan mutaxassislar uchun savollar hozirlangan. Birgalikda tinglaymiz, marhamat. Uy sharoitida muntazam jarrohlik tekshiruviga muhtoj bo'lgan bemorlar, ya'ni yurak qon tomir kasalliklari, surunkali joydan tura olmagan og'ir kasallar uchun teletibbiyot xizmatlari ayniqsa dolzarb hisoblanadi. Shunday emasmi? Marhamat, mutaxassisimizdan eshitsak bu savolga javobni. Ilg'amay qoldim savolni. Ya'ni aytmoqchiki, og'ir jarrohlik amaliyotlari, ya'ni yurak bilan bog'liq bo'lgan kasalliklari mavjud bo'lgan bemorlar
aynan mana shu teletibbiyotdan foydalanishi qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri degan savolni o'rtaga tashladi. Umuman olganda sodda qilib aytsak, qaysi usullarda mumkin yoki mumkin emas teletibbiyotdan foydalanish? Bilasizmi, men qisqa bir ma'lumot aytib o'tmoqchiman. Teletibbiyot, telemeditsina hozirgi zamon talabi. Chunki bilasizmi, biz o'sha 40 yil masalan faoliyat ko'rsatgan bo'lsa, oldin bemorni shaxsan ko'rib ichki kasalliklar masalan aniqlab, palpatsiya, perkusiya metodlardan foydalanib, laboratoriya tahlillar, instrumental tahlillarni aniqlab, bemorni shaxsan ko'rib, tashxis qo'yib, davolash ishlarini olib borardik. Hozirgi zamonda telemeditsina, teletibbiyot usuli bilan foydalanish natijasida masalan bizning sohamiz buyrak sohasi, sohasida masalan uzoq masofadagi bemorlar masalan qishloqlarda, tumanlarda joylashgan bemorlarni yuqori malakali, yuqori sifatli, yuqori texnologik tekshiruvlarni o'tkazib, ularga amaliy yordam berish. Ya'ni bemorlar masalan uzoq masofadan Toshkentga, markazga kelib tekshiruvlarni o'tkazmasdan joylarda tekshiruvlarni o'tkazib, telemuloqot orqali yuqori malakali shifokorlarni maslahatini olib, davolash ishlarini joyida olib borish. Demak, bu tizim hozir ishlayapti. Da. Maqsadimiz shu, telemeditsinaning maqsadi shu, bemorlarga joyida yuqori malakali sifatli tibbiy xizmatni ko'rsatish. Aynan sizning yo'nalishingizda bu soha O'zbekistonda qanchalik ishlayapti? Bilasizmi, nefrologiya sohasida masalan bizning markazimiz ixtisoslashtirilgan nefrologiya, ixtisoslashtirilgan nefrologiya, buyrak transplantologiyasi ilmiy amaliy tibbiyot markazini viloyatlarda 14 ta filialimiz bor. Undan tashqari 14 ta filialda har bitta viloyatda 5-6 bo'limlarimiz mavjud yana. Biz masalan bemorlarga yuqori sifatli texnologik hozir yordam ko'rsatyapmiz, ya'ni buyrak xastaligiga uchragan bemorlarga, ya'ni buyragi ishlamaydigan bemorlarga, surunkali va o'tkir buyrak yetishmovchiligiga uchragan bemorlarga hozirgi paytda O'zbekistonda 100% bu davo ta'minlangan bemorlarga. Rahmat sizga. Tushunarli. Va bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz ancha faollar, bizga audio savol yuborishgan. Marhamat, birgalikda eshitamiz. Ko'rsatuv juda qiziq davom etmoqda. Menda bir savol tug'ildi. Hamma kasalliklarni ham telemeditsina orqali davolasa bo'ladimi? Qaysi kasalliklarni masofadan davolash mumkin? Marhamat, mutaxassisimizdan eshitsak. Endi men bitta aniqlik kiritmoqchiman, chunki bu asosan o'sha umumiy aholi uchun mo'ljallangan, ularni tibbiy savodxonligini oshirish uchun. Bu teletibbiyot asosiy davo usuli emas, asosiy davo usuliga qo'shimcha yordamchi usul. Yordamchi. Bu boya men yuqorida ham aytganimdek, bevosita bemor bilan mutaxassis emas, o'sha ko'rib turgan bemorni hududdagi mutaxassis bilan markazdagi markazdagi mutaxassis o'rtasidagi muloqot bo'lsa, bu maksimal effekt berishi mumkin. Xato yoki biron bir asorat xavfini kamaytirishi mumkin. Chunki bemor har doim ham ayniqsa masofadan mutaxassisga hamma holatni to'liq yetkazib bera olmasligi mumkin. Yoki boya yuqorida yana aytganimdek, o'sha ma'lum bir uzatish qurilmalaridagi ma'lum bir texnik kamchiliklar tufayli aylim bir belgi yoki holat ata mutaxassis ilg'ab ola olmasligi mumkin. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib aytishimiz mumkin, bu teletibbiyot hozirgi kunda xavfsizroq bo'ladi reabilitatsiya uchun. Ya'ni masalan bemor ko'rilgan, aytaylik mana masalan nefrologiya markaziga kelgan bo'lishi mumkin, yoki boshqa markazga kelgan, surunkali kasallik bo'lib, u ma'lum bir kurs davosini olish mobaynida yoki kursdan keyingi holatga qarab qo'shimcha biron bir tekshiruv yoki davo qo'llash mumkin, mumkin emasligini to'g'ridan to'g'ri bog'lanib aniqroq ma'lumot olishi mumkin. Yoki o'sha ma'lum bir birlamchi bo'lgan kasallik tufayli o'zini hududiga mutaxassisga murojaat qilib, u mutaxassis orqali markazdagi mutaxassis bilan bog'lansa, aniqroq tashxis qo'yib, bu o'sha bo'lishi mumkin bo'lgan, o'tkazib yuborish mumkin bo'lmagan holatlarni yoki asorat berish ehtimolini kamaytiradi. Rahmat, javob uchun. Va yana bir savol. Savol. Teletibbiyotda yetarlicha malakali mutaxassislar bormi? Haqiqatdan bormi? Qo'shimcha savol yana bermoqchiman. Hozirgi kunda teletibbiyot desa ko'pchilik tushunchaga ega emas yurtdoshlarimiz. Buning sababi nimada deb o'ylaysiz? Keling, oldin malakali mutaxassislar haqida gaplashsak. Marhamat. Telemeditsinani hozir rivojlanishiga sekin-sekin mana rivojlanib bormoqda mamlakatimizda.
Endi buning uchun mana bizlar markaz misolida oladigan bo'lsak, Respublika xirurgik angio-nevrologiya markazimizda alohida telemeditsina xonalari tashkil etilgan. U oxirgi kerakli jihozlar bilan ta'minlangan, ya'ni o'sha kerakli programma deydi, o'sha dasturlar bo'lish kerak. Chunki o'sha bemorni obyektiv ko'rish uchun o'sha tashxis qo'yishda bemorni obyektiv ko'rigi ham alohida ahamiyat ega bo'ladi. Bundan tashqari o'sha viloyatning filiallarida, ya'ni har bir mana markazlarda viloyat filiallari bo'ladi. Viloyat filiallarida ham telemeditsina xonalari tashkil etilgan. Shu viloyat filiallardagi telemeditsina xonalarida mutaxassis bilan markazning filialini mutaxassisi bilan bemor o'tiradi. Shunda yig'ilgan anamneziga qarab va o'sha kerakli tekshiruvlar aytiladi. U kerakli tekshiruvlar aytilgandan keyingina tashxis qo'yiladi. Agar markazga kelishi kerak bo'ladigan darajada, ya'ni yuqori texnologik jarrohlik amaliyoti o'tkazish kerak bo'ladigan bo'lsa, bizani sohada, ya'ni insult bo'lgan bemorlarda o'sha uyqu tomirlarida ochiq usulda jarrohlik amaliyoti qilish kerak bo'ladi. Unda markazga yo'naltiriladi. Agar faqat dori-darmon bilan medikamentoz usulda davolanadigan bo'lsa, shu tavsiyalar beriladi. Viloyat filiallarida bemor davolanadi, ya'ni respublika Toshkentga kelib o'tirmaydi. Rahmat sizga javob uchun. Yuqorida hamkasbim ta'kidlab o'tdi. Aholi bundan qanchalik xabardor deb, ya'ni bizni tomosha qilayotganlar qanchalik xabardor? Bu savolga javobni esa qisqa tanaffusdan so'ng eshitamiz. Renessans minbari talk show'sining ikkinchi qismida teletibbiyot aslida nima va uning asosiy maqsadlari nimalardan iborat? Teletibbiyot qanday texnologiyalar va platformalar orqali amalga oshiriladi kabi savollarga ekspertlar fikr bildirishdi. Bundan tashqari yurtdoshlarimizdan kelgan audio savollar ham tinglandi. Minbar atrofidagi muhokamalarimiz davom etadi. Uning birinchi qismida telemeditsinada mavjud muammolar va uni rivojlantirish bilan bog'liq fikrlar tinglandi. Yurtdoshlarimizning va sun'iy intellektning savollari ham javobsiz qolmadi. Renessans minbarida jonli efirdagi muhokamalarimiz davom etadi. Renessans minbarida biz bugun jonli efirda telemeditsinaning rivojlanishi O'zbekistonga qanchalik kerak yoki yo'q degan mavzuni muhokama etyapmiz. Va yuqoridagi savolni takrorlab o'tamiz. Nima uchun ko'pchilik telemeditsina bo'yicha haligacha yetarli tushunchaga ega emaslar? Ulug'bek aka, marhamat. Bu endi telemeditsinani nima uchun aholi orasida ommalashib ketmaganligini sababi, bu endi ko'proq aholini tibbiy saviyasiga bog'liq, ya'ni o'sha tibbiy xizmatga nima deydi, ehtiyoji ko'p bo'lgan yoshdagi aholi hozirgi zamonaviy gadjetlardan foydalanishda ayrim qiyinchilik yoki malaka yetishmasligi tufayli yoki o'sha internetdan foydalanish shu ma'lum bir nima deydi malakasini bo'lmasligi sabab bo'lishi mumkin. Chunki masalan bu 21 asrni boshidan boshlab masalan onlayn navbatga yozilish yoki ma'lum bir ma'lumotlarni tashkiliy masalada onlayn savol berib olish, mana shu masalalarda juda keng qo'llanishi mumkin, lekin bu narsa hali ham nima deydi, aholi tomonidan keng qo'llanilmayapti. Fikringizga qo'shilmoqchi emasman, chunki bugun aholida telefonlarni ishlatish bo'yicha malaka ancha yaxshi, balki tizimda muammolar mavjuddir. Ya'ni bu bo'yicha alohida ham nazarga olyaptilar. Bu bo'yicha alohida platforma yaratilganmi? Mana siz reklama qila olasizmi aholiga? Mana bizda mana shunday maxsus platforma mavjud, teletibbiyot yo'nalishi bo'yicha aholi bemorlar murojaat qilishi mumkin. Bugun hattoki biz shifokorlarni oldiga navbat olib 1 soat 2 soat kutib kiryapmizda va bu orada teletibbiyotga vaqt ajratishi shifokordan qanchalik nazoratga olingan, mana shular haqida gapiring. Mana masalan bu savolingizga masalan rasmiy javob berishim mumkin. Har qanaqa davlat korxonasi bo'ladimi yoki xususiy korxona bo'ladimi, hammasida o'zini alohida sayti bor. Saytda deyarli hamma kerakli rasmiy ma'lumotlar bor, ish jadvalidan tortib telefon raqamigacha hamda onlayn navbatga yozilish. Masalan, bemor onlayn navbatga yozilsa, o'sha paytda bemorni qabul qilish mumkin. Bu o'zini vaqtini tejash uchun. Lekin aholimizda hali bu narsaga to'liq nima deydi? Tushunarli, rahmat sizga. Soha rivojlanishida qanday kamchiliklar va muammolar bor deb o'ylaysiz? Endi bu sohani rivojlanishida endi kamchiligini hali ko'rib ulgurmadik, chunki bu endi rivojlanib keladigan holat, lekin buni o'ziga yarasha yaxshi, qulay hamda noqulay taraflari bor.
qulay taraflari bu yuqorida aytilgandek masofani qisqartiradi yoki ma'lum bir holatlarda mutaxassis yetib kelishidan oldin maslahatiga qarab biron bir foydali ishni bajarish mumkin, bemor hayotini yoki sog'lig'ini saqlab qolishda yordam berish mumkin. Lekin masalaning ikkinchi tarafi bor. Masalan, bu subyektiv holat, ya'ni aytaylik o'sha boshqa masofadan turgan mutaxassisga ma'lumotlar to'liq yetib kelmasligi mumkin yoki ma'lum bir kamchiliklar tufayli ayrim narsalar ko'zdan chetda qolishi mumkin va bu o'sha tashxis sifatiga yoki davoni sifatiga ta'sir qilib, bu ma'lum bir asorat yoki oqibatga olib kelishi mumkin. Xo'p, rahmat Ulug'bek aka, fikrlaringizga. Bizda lavha bor. Aynan siz yuqorida ta'kidlab o'tgandik, operatsiya jarayonlari, murakkab jarrohlik amaliyotlarini bajarishda telemeditsinaning o'rni va undagi muammolar ozgina gapirib o'tilgan. Lavhani birgalikda tomosha qilamiz, marhamat. Olis hududlarda yashayotgan aholi ham endi murakkab operatsiyalarni o'tkazish uchun Toshkentga yoki boshqa davlatlarga borishi kerak emas. Chunki telemeditsina O'zbekistonga ham kirib keldi. Telemeditsina bu malakali shifokorlar tomonidan onlayn tashxis qo'yish va operatsiya o'tkazishga imkon beradi. Bugungi kunda mamlakatimiz Germaniya, Angliya, Amerika, Italiya kabi 10 dan ortiq xorijiy davlatlar bilan telemeditsina bo'yicha hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Bu nafaqat soha mutaxassislari uchun, balki davolanish uchun chet davlatga bora olmayotgan bemorlar uchun ham muhimdir. Вот, дорогие коллеги, вот мы вам показываем расстановку трафика. Teletibbiyot 3 ta narsaga bo'linadi. Teletibbiyot bu telekonsultatsiya, telemaslahat deymiz. Chekka hududdagi bemorlar ham bu sohasining yetuk mutaxassislari maslahatni olishi mumkin. Xalqaro hamkorligimiz bor. Ko'p davlatlar: Turkiya, Xitoy, Amerika, Germaniya, Rossiya Federatsiyasi, Belarusiya bilan hamkorligimiz bor. O'sha mutaxassislar bilan to'g'ridan-to'g'ri operatsiya jarayoni, o'sha konferensiyalar payt translyatsiya qilishi yoki ular yetdan turib leksiyalar o'qishi imkoniyati mavjud. Bizda misol uchun kam bo'ladigan chet el mutaxassislar bilan master class deydi, mahorat darslarini to'g'ridan to'g'ri translyatsiya qilish imkoniyati mavjud. O'zbekistonga telemeditsinaning kirib kelganiga ancha muddat bo'lgan bo'lsa-da, so'nggi 3-4 yil ichida e'tibor kuchaytirildi. Hattoki ushbu yo'nalish rivoji uchun alohida internet tarmoqlari ham tashkil etilmoqda. Internetni tezligi muhim. Albatta, bu hozirgi kundagi endi telemeditsina rivojlanishi uchun asosiy omil bu internet tezligi. O'sha soha bo'yicha Uztelecom bilan aloqamiz bor edi, o'sha hamkorlikda ular o'zlari mutaxassis keladi, o'sha paytda internet tezligini. Buning uchun albatta integratsion operatsionlar, maxsus operatsionlar mavjud. Alohida o'zi adzen liniya kelingan, o'sha hisobiga tezlik sal yuqoriroq bo'ladi. 2023 yilning avgust oyidan 2024 yilning iyul oyigacha, ya'ni 1 yil muddat oralig'ida telemeditsina orqali 512 ta jarrohlik amaliyotlari bajarilgan. Shu oyning o'zida esa 40 ta operatsiya va konsultatsiyalar o'tkazilgan. Soha rivoji esa bemorlar va shifokorlar uchun ham naqddan ham vaqtdan yutishlariga yordam beradi. Lavhani tomosha qildik va lavhadan kelib chiqmaychi mumkinki, Begzod sohaning rivojlanishida yoki unda bir qandaydir muammo bo'lsa, biz faqat soha vakillarini ayblay olmas ekanmiz. Demak, hozir yuqorida aytib o'tdilar, internet tezligi ham bir omil deb aytib o'tdilar, to'g'rimi? Haqiqatdan ham birgina jarrohlik amaliyotini bajarish uchun hozir mutaxassislar alohida bir xodimni olib kelgan holatda internet tezligini kuchaytirib, demak, jarrohlik amaliyotini olib boryapti. Demak, jarrohlik amaliyotlari yoki boshqa amaliyotlar, ya'ni shifokor bilan shifokor o'rtasida telemeditsina yaxshi rivojlangan, lekin biz bir narsani inobatga olishimiz kerak. Chekka hududlardagi aholi o'rtasida teletibbiyot madaniyati, teletibbiyot tushunchasi qanchalik rivojlangan? Marhamat, va takliflar bormi aynan mana shu teletibbiyotni oddiy aholi orasida rivojlantirish uchun? Ya'ni andisha qiladi, 2000 so'm yo'l kira qilib shifoxonaga kelib ketishni xohlashmaydi. Undan ko'ra mana shuni yig'ib nimadirga sarflaylik deb endi aholi vakillari orasida shundaylari ham bor-da. O'sha nuqtai nazardan shunchaki qo'ng'iroq qilib yoki bir platforma orqali murojaat qilish imkoniyatlari, takliflar balki, marhamat, Akrom aka. Men bu masalada shu narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Albatta, mana ko'pchilikda smartfon, telefonlar bor. Bor. Faktiki aholimizda hammasida bor. Men ko'pincha o'zim bemorlarga tavsiya qilganimda kerakli bitta uskunani, masalan, oddiy nebulizer apparat boyiga telefon apparatdan ko'ra arzonroq turadi. Masalan, u reklama uchun emas, masalan, o'sha nebulizer apparatni olgan telefoningdan ko'ra deyman, lekin telefon albatta hozirgi paytda eng yaxshi aloqa vositasi, nafaqat eshitish, balki ko'rish imkoniyatini ham beradi.
o'sha birinchi tizimda asosan qanaqadir o'sha poliklinikalarda oilaviy shifokorlarni qo'lida hamda bemorlar o'rtasidagi munosabat shu narsa bo'yicha ham borsa bo'ladi. Bu narsada men o'zlarni bitta tajribani aytmoqchiman. Bizani markaz tomonidan qilinadigan shunaqa grant bo'yicha olingan loyihani biz amalga oshirganmiz. Ya'ni bemorlarimizga boyiga dorini ichyaptimi yo'qmi qabul qilishni shifokor uydan turib ham yoki ishxonasidan turib kuzatadi, bemor uyida. Telefonda boyiga ichayotgan hammasini ko'rsatib aniq qilib beradi. Demak, mana shu yo'nalishni oilaviy poliklinikalarga joriy qilish kerak birinchi navbatda. Ana shunda aholi va shifokorlar o'rtasida teletibbiyot bo'yicha bir tizim yaratiladi demoqchisiz. Albatta. Bizot bizda audio savol bor. Yurtdoshlarimizdan kelgan. Assalomu alaykum. Mening farzandim kasal. O'zimizdagi doktorlar shaharga olib boring deyishyapti. Lekin mening imkonim yo'q. Hozir sizlarni ko'rib turib ba'zi savollar tug'ildi. O'zi bunday kasalliklarni davolasa bo'ladimi? Balki meni ham bolam shu teletibbiyot orqali tuzalib ketar. Mana yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, sharoit nuqtai nazaridan, demak, shahar markaziga yoki poytaxtga kelish imkoniyati yo'q. Bu bo'yicha qanaqadir tizim ishlab chiqish kerakmi? Marhamat, mutaxassislar, takliflar. Xullas, men bir fikr bildirmoqchiman. Hali haligi aholi nima uchun yaxshi bilmaydi bu soha masalasida. Mening fikrim, hali aytib o'tildi, internet rivojlanishi, tezligi, birinchi telekommunikatsiyalar rivojlanishi bu birinchi. Xo'p. Ikkinchisi bu haligi qisqa muddat. Telemeditsina 20-yillarda, 20-COVID bahalda aktiv holatda O'zbekistonga kirib keldi. Bu telemeditsinadan COVID paytida, COVID kasalligi tarqalgan paytda telemeditsin juda o'rinli foydalanildi. Shundan keyin sekin-sekin O'zbekistonda bu soha rivojlanib bordi. Telemeditsina kerak. Buni aytib o'tmoqchiman, o'zimiz sohamiz bo'yicha. Masalan, bizga buyrak sohasi bo'yicha yuqori texnologiya hamda yuqori sifatli tashxis qo'yish uchun bemorlarni buyragini biopsiya qilamiz. Shu biopsiya qilingan materialni chet elga, masalan, Belarusiya, Hindiston, Rossiya, Turkiya davlatlariga telemeditsina orqali yuborib, shu ajratilgan preparatni o'qish. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, og'ir bemorlarni chet el bilan bog'lanib, chet el hammatalik diagnostik tashxisdan tahlillarni tayyorlab, masalan, chet el davlatlari bilan bemorni tashxis qo'yish uchun, davolash uchun konsulum qilish. Chet eldagi shifokorlar bilan birgalikda. Bu ham juda katta ahamiyatga ega. Bemor chet elga bormaydi. Toshkentda, masalan, O'zbekistonda tura turib, bu bemorga yuqori malakali, sifatli tibbiy yordam ko'rsatiladi. Bu juda katta ahamiyatga ega. Bizani sohamiz bo'yicha ham. Va bu o'z samarasini beryapti. Albatta, albatta beryapti. Chunki, masalan, yo Turkiyaga borish, yo bo'lmasa Belarusiyaga, Rossiyaga, hamda Hindistonga borish ma'lum bir miqdorda mablag' talab qilinadi. Haqiqatda. Hammaga ham bu cho'nchagiga to'g'ri kelgan narsa emas. Bu juda katta ahamiyatga ega. Shu tekshiruvlarni, shu tashxislarni, shu davo ishlarini O'zbekistonda amalga oshirish. Xo'p, rahmat. Fikrlaringizni birozdan so'ng davom ettiramiz va aynan mavzu yuzasidan bizda yurtdoshlarimizning ham fikrlarini eshitganmiz. Marhamat, lavhada tomosha qilamiz. Marhamat. Ikki hududlarda meditsina rivojlantirish uchun ko'proq nimalarga e'tibor berish kerak? Oliy ma'lumotli vrachlarni oyligini ko'paytirib, shu chekka hududlarga yo'naltirish kerak. Bolalar o'qitish kerak, bilimi yaxshi bo'lishi kerak bolalarimizda. Keyinchalik yaxshi mutaxassislar olib kelish kerak. Sizni ta'limga to'g'ri berish kerak, oylikka to'g'ri berish kerak. Meditsina muassasalarini ko'proq mablag' bilan ta'minlash kerak. Anaqa punktlarni ko'paytirish kerak. Qancha borib korrupsiyani tozalash kerak. Meditsinani to'g'irlash uchun. Telemeditsina haqida eshitganmisiz? Yo'q, eshitmaganman. Ha, eshitganman. Televizor orqali fuqarolarga maslahat beradi, shunday qilish kerak deb. Oldini olish profilaktika bo'yicha. Bemorlarga xizmat ko'rsatadigan onlayn platformalar. Bemorlar uchun uzoqdan, masofadan xizmat ko'rsatish. Biror bir joyga sayohat qiladigan bo'lsak, onlayn gaplashib, maslahat olish mumkin. Qisqa tanaffusdan so'ng muhokamalarni davom ettiramiz. Talk show'ning keyingi qismida fuqarolar telemeditsina xizmatlariga qay darajada ishonch bildirishayotganini bilib olishingiz mumkin. O'zingiz ham bot orqali kelgan turli savollarga bevosita javob topishingiz mumkin. Jonli efir va qizg'in muhokamalarimiz davom etadi. Uning
o'tgan qismida internet tezligi past qishloqlar bilan bog'lanishda texnik muammolar yuzaga kelganmi? Telemeditsina xizmatlarining narxlari qanday tartibga solinadi kabi savollarga javob ochiqlanib, mas'ullarning fikrlari tinglandi. Jonli efirni kuzatishda davom eting. Jonli efirda muhokamalarimizni davom ettiramiz. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, bizning Telegram bot manzilimizga savollar kelib tushmoqda. Termizda yashovchi bir yurtdoshimiz bizning Telegram bot manzilimizga savol yo'lladi. Aynan buyrak kasalligi bilan bog'liq va kadr ortida reklama vaqtida biz mutaxassis bilan aynan mana shu savolga javob yo'lladik va shaxsiy telefon raqamlarini tashladilar. Mana bu telemeditsinaning bir ko'rinishi desak bo'ladi. Demak, ertaga bemorimizning yaqinlari mutaxassislar bilan suhbatlashadi. Albatta. Va masofadan turib termizdagi bemorimizga amaliy bo'lmasa-da masofadan turib yordam qilinadi. Mana. Demak, savolga o'tamiz. Menda aynan bir savol bor edi. O'zi har qanday sohada bilamizki, raqobat bo'lsagina rivojlanadi, o'sadi. Bu sohada aynan tele tibbiyotda raqobat bormi o'zi? U qanday ko'rinishda? Marhamat. Bilasizmi, telemeditsina raqobat. Qatta masalan kompyuterni sistema rivojlangan, qatta internet sistemasi rivojlangan, o'sha yerda telemeditsina sal bo'lsa ham oldiga siljigan. Mani fikrim endi bu endi. Endi raqobat bo'lish uchun bir hali bizga bir vaqt bor shekilli hali raqobat masalasida. Haqiqatan ham umuman ayta olamizmi, barcha kasalliklarni davolashda yoki masofadan turib tashxis qo'yishda telemeditsinadan foydalanish kerak. Ya'ni bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimiz aytishi mumkin, demak, men masofadan turib markazga bormasdan yoki kasalxonaga bormasdan turib mana shu xizmatdan foydalanishim mumkin ekan degan tushunchaga ega bo'lib qolishyapti. Albatta, hozir shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, aholimiz orasida teletibbiyot orqali davolansam bo'lar ekan yoki tashxis qo'ydirilsam bo'lar ekan degan tushuncha paydo bo'lib qolmasligi kerak. Bu teletibbiyotni hamma kasalliklarga ham birdaniga qo'llab bo'lmaydi. Balki tashxisni aniqlashtirish va shu davolashni kasallikning yengil turlarini davolash usullarini olsa bo'ladi. Masalan, aytadigan bo'lsak, bemorlarimizda bizni sohadagi bemorlarda asosan insult kasalligini oldi belgilari bo'ladi-da. Shu vaqtida bemor shu teletibbiyot orqali yoki o'zini o'sha oilaviy shifokoriga shunaqa o'zida bo'lyap turgan shikoyatlarini oddiy telefon orqali yoki messenjerlar orqali aytadigan bo'lsa, vaqtida birlamchi tashxis qo'yilsa, shu bemorni davolanishiga yaxshi bo'ladi-da. Endi murakkab kasallik bo'lib, bemor insult o'tkazgan holatlarda unda o'sha viloyat filiallariga oboriladi. Kerakli tekshiruvlardan o'tkaziladi va ular kerakli o'tkazilgan tekshiruvlar markaz darajasiga yuboriladi va kerakli tavsiyalar beriladi. Ya'ni murakkab jarrohlik amaliyoti o'tkazish kerak bo'lsa, o'sha bemor tayyorlansa, mana biz Farg'ona viloyatiga, Xorazm viloyatiga borib, o'sha tashxis qo'yilgan, davo olib turgan bemorlarga murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazib kelmoqdamiz. Tushunali. Va mavzu yuzasidan bizda lavha bor. Birgalikda tomosha qilamiz. O'zbekistondagi telemeditsina sohasida qanday muammolar bor degan savolga javob berishdan avval uni amalda tatbiq etilishiga to'xtalsak. Birinchisi, telemeditsina ko'plab bemorlar uchun imkoniyatdir. Ikkinchisi, barcha shifokorlar telemeditsinani taklif qila olmaydi, lekin u borgan sayin tobora kengayib bormoqda. Uchinchisi, sug'urta kompaniyalari teletibbiyot uchun to'lovni to'lashi yoki umuman bermasligi mumkin. To'rtinchisi, teletibbiyot barcha tibbiy ehtiyojlar uchun mos kelmaydi. Shunday ekan, muammolar haqida gap ketganda telemeditsina uchun qo'yiladigan to'siqlar misol bo'lishi tayin. Teletibbiyot dasturini o'rnatish pul, vaqt va sabr toqat talab qiladi. Bir so'zdan qishloq joylarda mutaxassislardan uzoq bo'lgan odamlar uchun ayniqsa telemeditsina dasturi foydali bo'la oladi. Teletibbiyot bilan aloqaga kirishni rejalashtirgan bemorlar o'zlarining shifokorlar bilan suhbatlashishlari va qaysi teledastur bilan shug'ullanishi mumkinligini bilish uchun sug'urta kompaniyasiga qanday dasturlar mavjudligini aniqlashlari kerak. Demak, lavhani birgalikda tomosha qildik. O'zbekistonda aynan teletibbiyot, telemeditsinani rivojlanish yoki rivojlanmasligi uchun ma'lum bir muammolar sanab o'tildi. Umuman olganda, O'zbekistonda aynan mana shu yo'nalishning rivojlanishi uchun qonunchilikka qandaydir bir o'zgartirishlar kiritilganmi yoki arafada turibdimi bu bo'yicha? Marhamat. Men o'ylashim bo'yicha, mana hozir shu muammolar ko'p ko'tarilyapti. Shu Oliy Majlisi
sağlık salamati bo'yicha qo'mitasi bor o'zi. Shu soha bo'yicha men o'ylaymanki, qanaqadir huquqiy asoslarni yaratish hamda shu hujjatlarni ko'rib chiqish masalasini ko'tarish vaqti keldi deb o'ylayman. Demak, qonunlar qabul qilinishi kerak, qonunlarga o'zgartirishlar kiritilishi kerak. Albatta. Aynan teletibbiyot bo'yicha. Rahmat. Hozir bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizda tabiiyki savol tug'ilishi mumkin. Xo'p, teletibbiyot haqida gapirilyapti, lekin biz undan qanday yana foydalana olamiz? Qandaydir platformalar bormi? O'zbekistonda teletibbiyot xizmatini ko'rsatish bo'yicha qanday platformalar bor? Hozirgi davrda teletibbiyotni foydalanish uchun maxsus bir dastur ishlab chiqilmagan. Bu o'sha messenjerlar orqali yoki o'sha mana Zoom dasturi deymiz. Zoom dasturi orqali muloqotlar olib boriladi. Bu shifokorlar o'rtasida. Shifokorlar va bemorlar o'sha shifokorga murojaat qilib kelgan bemorlarda agar viloyat filiallaridagi bemorlarni ko'rishni oladigan bo'lsak, respublikadagi teletibbiyot xonasiga murojaat kelib tushadi. Shu bir vaqtni o'zida ikkala mutaxassis va bemor birgalikda tashxis aniqlashtirilishi mumkin. Tushunarli. Rahmat sizga. Men yana bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Mana hozirgi kunda tibbiyotni raqamlashtirish ketyapti. Ayrim bir platformalar bor. Masalan, MIS bu butun respublikada birlamchi tarmoqni raqamlashtirishga taalluqli platforma. Ushbu platformada ma'lum bir ma'lumotlar, bemorlar to'g'risidagi ma'lumotlar muntazam ravishda kiritib boriladi. Agar o'sha ma'lum bir markazlar bilan integratsiyasi to'liq amalga oshirilsa, bevosita bemor to'g'risidagi ma'lumot to'g'ridan to'g'ri markazga kelib tushsa, u ma'lum bir qayta ko'rib chiqilgandan keyin bemorga to'g'ridan to'g'ri ogohlantirish, masalan, qanaqadir nojo'ya bir xatti-harakat yoki parhezdagi ma'lum bir buzilishlar yoki ma'lum bir ortiqcha nagruzka to'g'risida ogohlantirish berishi mumkin. Bu xalq uchun, aholi uchun bevosita foydali bo'lgan, lekin bevosita to'g'ridan to'g'ri ijtimoiy tarmoqqa o'xshagan platforma hali yo'q. Menimcha buni bo'lishi ham unaqacha to'g'ri deb o'ylamayman, chunki albatta qanaqa holatda bo'lishidan qat'iy nazar teletibbiyotda o'sha hududlardagi mutaxassis nazorati lozim. Rahmat sizga. Va uchinchi boshlovchimiz sun'iy intellektdan savol eshitamiz. Sun'iy intellekt, marhamat. An'anaviy tibbiyot orqali bajarish bir muncha mushkul bo'lgan amallarni bugungi kunda teletibbiyot orqali bajarish osonlashmoqda. Faqat bu to'g'ri amalga oshirilishi lozim. Sizlarda bu ishlar qanday ketmoqda? Demak, an'anaviy teletibbiyot bo'yicha savol bo'ldi, nazar. Marhamat, kimda javob bo'lsa? Endi an'anaviy teletibbiyot deganda, masalan, jarrohlik amaliyotlarini oladigan bo'lsak, bizda davlatda hozir Da Vinci apparati endi yaqinda olib kelindi. Da Vinci apparati degani o'sha jarrohlik amaliyotini masofadan turib o'tkazuvchi apparat hisoblanadi. Endi rivojlanish bo'lmoqda. Masalan, respublikamizni chekka hududlariga shunaqa masofadan turib o'tkaziladigan jarrohlik amaliyotini o'tkazuvchi apparatlar o'rnatilsa, Toshkentda turib, masalan, Qoraqalpog'istonda jarrohlik amaliyotini o'tkazsa bo'ladi. Sekin-sekin ular ham rivojlanib kelmoqda. Endi mutaxassislarga to'xtaladigan bo'lsak, bugun teletibbiyot haqida gaplashyapmiz. Aholi o'rtasida bu bo'yicha bir fikr shakllanmagan deyapmiz. Mutaxassislar bu bo'yicha alohida bir bilimga egami? Bu bo'yicha malaka oshirish bo'yicha ishlar qilinyaptimi? Aynan mana shu yo'nalishda oliygohlarda bugun raqamli texnologiyalar asrida yashayotganimiz uchun yangi yo'nalishlar paydo bo'lgani uchun yangi fakultetlar tashkil etilganda, aynan meditsina yo'nalishi bo'yicha mutaxassislar malakasi. Savolingizga men o'zimizni markaz misolida tushuntirmoqchiman sizlarga. Masalan, telemeditsina sohasida kadrlarni tayyorlash. Masalan, bizning markazimizda masalan Rossiya, Belarusiya, Turkiya, Hindiston davlatlari bilan uzviy muloqotda kadrlarni tayyorlash masalasi, masalan, telemeditsina orqali kadrlarni tayyorlash joyda. Va borib davlatga borib, joyida borib o'qishni amalga oshirish. Lekin biz hozir telemeditsina orqali kadrlarni Toshkentda turib markazda markazimiz xodimlarini chet el anaqalarini muloqot o'qitish. Undan tashqari bilasizmi? Kadrlarni salohiyatini oshirish bu katta ahamiyatga ega lekin. Chet el bilan muloqotda bo'lib. Tajriba almashish. Tajriba almashish. Imni shu telemeditsina orqali amalga oshirish
ansonroq hozirgi. Yosh kadrsiz, bu bo'yicha fikrlaringizni tinglamoqchimiz. Mana hozir oliy o'quv, tibbiyot oliy o'quv yurtlarida shunaqa dasturlar ishlab chiqarildi. Xo'p. Jarrohlik amaliyotlari xonasiga ulangan, jarrohlik amaliyotlari xonasi o'sha telemeditsina uskunalar bilan ta'minlangan. Jarrohlik amaliyotlarini to'g'ridan-to'g'ri talabalar dars jarayonida ko'rib bormoqda. Xuddi amaliyot xonasida bo'lgandek, o'sha jarrohlik amaliyotini bosqichlarini o'rganib, to'g'ridan-to'g'ri bilim va malakalarini oshirib bormoqda. Bu ham bitta rivojlanishsa bo'ladi. Rahmat. Xuddi shunday va aynan xorijiy tajribalar haqida gapirdingiz. Bizda esa mavzuga aloqador xorijiy tajribalar bo'yicha lavha bor. Birgalikda tomosha qilamiz. Telemeditsinadan ba'zi davlatlar juda unumli foydalanib, aholisining salomatligini yanada yaxshilamoqda. Misol uchun Amerika Qo'shma Shtatlari keng tibbiy platformalar va innovatsion texnologiyalar bilan telemeditsina sohasida yetakchilik qiladi. Ko'plab onlayn maslahatlashuv xizmatlari va maxsus mobil ilovalar mavjud. Ikkinchisi Kanada. Telemeditsina orqali qishloq va uzoq hududlardagi bemorlarga sifatli tibbiy yordam yetkazishda yetakchi. Kanada hukumati bu sohani qo'llab-quvvatlaydi. Uchinchisi Shvetsiya. Tibbiy texnologiyalar va raqamli xizmatlar rivojlangan. Shvetsiyada Medisina orqali umumiy amaliyot shifokorlaridan maslahat olish keng tarqalgan. 4-uchinchisi Avstraliya. O'ta katta hududlar va qishloq joylarda yashovchi bemorlar uchun telemeditsina keng qo'llaniladi. Davlat miqyosida telemeditsina tizimlari yo'lga qo'yilgan. 5-uchinchisi Xitoy. Katta aholiga ega bo'lganligi sababli telemeditsina rivojlanmoqda. Xitoyda sun'iy intellekt yordamida tashxis qo'yish va onlayn konsultatsiya xizmati keng tarqalgan. Lavhani birgalikda tomosha qildik. Yuqorida ayrim davlatlar asosan chekka hududdagi fuqarolar bilan telemeditsinani rivojlantirish bo'yicha bir takliflarni ishga tushirgan ekan. Haqiqatdan ham mening shaxsiy fikrim ham shahar markazlari, viloyat markazlarida telemeditsinaga unchalik ehtiyoj bo'lmasligi mumkin, lekin chekka hududlarda bu borada ishlarni amalga oshirish kerak. Bizda vaqt kam qolyapti. Va biz hozir jonli efirdamiz. Umuman olganda, teletibbiyotni rivojlantirish uchun yana nimalar qilinishi kerak deb o'ylaysiz? Bizga hozir sizning takliflaringiz juda suv va havodek zarur. Qisqa xulosalar, marhamat. Fikrim. Masalan, telemeditsinani rivojlantirish uchun joylarda shifokorlar bu masalani chuqur tushunib yetish kerak. Ana. Chunki qishloqlarda, tumanlarda bemorlarni yuqori saviyada tekshiruvchilarni olib borish, ularga davolanish rejalashtirish masalasi Toshkent bilan muloqotda amalga oshirish kerak. Bu juda katta ahamiyatga ega, lekin joylardagi shifokorlarni saviyasi katta ahamiyatga ega. Rahmat sizga. Endi bu birinchi navbatda dasturiy ta'minot bo'lishi kerak. Bu juda katta muhim ish. Agar o'sha har bitta yo'nalish bo'yicha alohida dasturlar hamda ularni o'zaro integratsiyasi ta'minlab berilsa, ko'p masalalarga masofadan turib yechim topish mumkin. Rahmat. Marhamat. Hozir mana lavhada ko'rdik xorijiy tajribani. Men bitta narsaga ahamiyat berdim. Shu joyda har bir mutaxassis boyagi uzoq chekkadagi bemorlar bilan muloqotini olib boryapti. Men shu bitta narsaga ahamiyat berganim. Shu yo'nalish bo'yicha alohida ishlaydigan o'zim mutaxassislarni yetishtirib chiqarish kerak. Tushunarli. Aha. Shtat sifatida mutaxassis shu bo'yicha shug'ullanish kerak. Hamma ham emas. Qanaqadir shu yo'nalish bo'yicha o'tirib, boyga maslahat berib o'tiradi. Sayjon aka, siz yosh kadrsiz. Umuman olganda mana shu teletibbiyotni targ'ibotini rivojlantirish uchun nimalar qilishimiz kerak deb o'ylaysiz yurtdoshlarimiz shunchaga ega bo'lishlari uchun? Faqat qisqa iltimos. Hozir avvalambor o'sha oilaviy shifokorlarda va aholi o'rtasida o'sha telemeditsina haqida tushuncha paydo qilish kerak. Ana undan keyin bu rivojlanib boradi deb hisoblayman. Rahmat fikrlaringiz uchun. Umuman olganda O'zbekistonda teletibbiyot rivojlanmagan deb ayta olmayapmiz. Rivojlanyapti va bu yangi bosqichlarni bosish arafasida. Demak, bu sohada hali ko'plab yangiliklar bo'lishi kutilmoqda. Renessans minbari sizning ham minbaringiz. Dushanbadan jumagacha ro'parosa 20:00 da jonli efirda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.